ko'p kitob o'qigan insonga vaqt tez o'tayotganligi sezilmay ham qoladi. Assalomu alaykum. Zo'r TV telekanalda zinamasina intellektual o'yini. Barchaga omad tilayman va o'yinimizni boshlaymiz. Eslatib o'taman, o'yinimiz bosh homiysi bu kitob. Zinamasina intellektual o'yinimiz davom etar. Galdagi shoqchimiz Toyirova Diyora Zohir qizi. Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumanidan. Hozirda esa O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat instituti Kutubxona axborot fakulteti 1-bosqich talabasidir. Assalomu alaykum. Assalomu. Va alaykum assalom, xush kelibsiz. Rahmat. Biz o'qigan paytda kutubxona shunoslik bo'lardi. Hozir ancha rivojlanib, kutubxona va axborot fakulteti. Qiziqmi o'qishingiz? Qiziq. U yerni bitirgandan keyin kutubxonachi bo'lib chiqasizlar. Menimcha, milliy kutubxonaga ishga borsangiz kerak. Xudo xolasa. Xudo xolasa. O'zingiz ko'p kitob o'qiysizmi? Ha. Taxminan nechta kitob o'qigansiz? Bilmadim, sanamaganman. Sizga omad tilayman. Rahmat. Marhamat, birinchi savol. Yurtimizdagi tez yurar poyezd. Afrosiyob. To'ppa to'g'ri Afrosiyob. Tajub bilan javob berdingiz. Voy, shunaqa emasdan savol bo'ladim degan bo'lsangiz kerak-da. Ikkinchi zinadagi savol, marhamat, diqqat bilan eshiting, ikkinchi savol. Inson 70 yil davomida taxminan qancha vaqtni ovqatlanishga sarflaydi? Bilmam, variantlar bormi? Javob variantlari 61320 soat, 70210 soat, 65110 soat, 75300 soat. 70210 soat emas. 70210 soatni taxminan 70 yil davomida ovqatlanishga sarflaydi, shundaymi? Imkoniyatdan foydalanib. Imkoniyatdan foydalanasiz. Demak, ikkita noto'g'ri javobni olib tashlayman, diqqat bilan eshiting. 70210 soatni hamda 65110 soatni olib tashlayman. Ikkita javob qoldi. 61320 soat yoki 75300 soat. A javob bo'la qolsa. Demak, A variant, ya'ni 61320 soat, shundaymi? Ha. Shu javobda qolasa qatiymi? Xo'sh, Diyora. Ha, shunda qolaman. Javobni qabul qildim. Inson 70 yil davomida taxminan 61320 soatini ovqatlanishga sarflar ekan. Bu to'g'ri javob varianti edi. Uchinchi zinadagi savolimizga ham yetib keldik. Marhamat, uchinchi savol. Qadimiy bitiklarni qaysi fan o'rganadi? Javob variantlari: etnografika, epigrafika, geologiya, folklor. Epigrafika. Demak, epigrafika, shundaymi? Ha. Etnografika emas. Qadimiy bitiklarni qaysi fan o'rganadi? Javobingiz, Diyora. Etnografiya bo'la qolsin. Etnografika bo'la qolsin. Demak, epigrafika emas, etnografika, shundaymi? Ha, shunaqa. Nimaga geologiya bilan folklorni chiqarib tashladingiz? Geologiya o'zi geo yer, logiya fan ta'limotiga ma'noni bildiradi. Yer qazilmalarini o'rganadigan fan. Xo'p. Folklor? Bilmadim, folklor. Folklor qadimiy bitiklarga to'g'ri kelmaydi demoqchimisiz? Ha. Xo'p. Demak, ikkita variantingiz qoldi, etnografika hamda epigrafika. Siz qaysi birini tanlaysiz? Etnografika. Etnografika. Demak, qadimiy bitiklarni o'rganadigan fan bu? Etnografika. Shu javobda qolasiz. Ha. O'zgartirmaysiz? Yo'q, o'zgartirmayman. O'zgartirmaysiz. Yaxshi, javobni qabul qildim. Ishtirokchimiz Toyirova Diyoraxon,
O'zbekiston davlat san'at va madaniyat instituti kutubxona axborot fakulteti birinchi bosqich talabasilar. Qadimiy bitiklarni qaysi fan o'rganadi degan savolimga etnografika deb javob berdilar, to'g'rimi? To'g'ri. Javobni qabul qildim. Aynan to'g'ri javob esa epigrafika edi. Afsus. Nega ikkilanib etnografikaga qaytdingiz? Qulog'ingizga ko'proq eshitilgan so'z bo'lganligi uchunmi deyman? Ha. Hech qisi yo'q. Bu o'yin. Ishtirokingiz uchun kattakon rahmat. Rahmat. O'qishlaringizda muvaffaqiyatlar tilayman. Rahmat. Sizga O'zbekiston Respublikasi Yozuvchilar Uyushmasi tomonidan taqdim etilgan kitobni sovg'a qilamiz. O'qing, bilan mashg'uling. Rahmat. Zinamazina intellektual o'yini Zo'r TV telekanalida. Bilimni sinash ishtiyoqida bo'lgan yurtdoshlarimiz ekraningizdagi Telegram bot manziliga o'zingiz haqingizda ma'lumotni yozib yuboring. Galdagi ishoqchimiz Xolboyev Qaytmurod Abduxoliq o'g'li. Sirdaryo viloyati Oqoltin tumanidan. Tarmoqli marketing sohasida ishlaydilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling, rahmat. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Yaxshi, xudoga shukr. Boshlaymiz. Birinchi zinadagi eng oson savol bilan. Marhamat. Firmaning idorasi nima deyiladi? Ofis. Toppa to'g'ri, ofis. Ikkinchi zinadagi savolga ham yetib keldik. Marhamat, ikkinchi savol. Avstraliyada qancha plyaj bor? Javob variantlari: 5000, 3000, 10000, 11000. Va yordam olsam bo'ladimi? Xo'p, ikkita noto'g'ri javobni olib tashlash degan yordam. 5000 hamda 3000 javobni olib tashlayman. Ikkita javob qoldi. 10000 ta, 11000 ta. Avstraliyada qancha plyaj bor? 11000. 11000 ta plyaj bor, shundaymi? Xuddi shunday. Javobingiz qat'iymi yoki o'zgartirasizmi? Qat'iy. O'zgartirmaysiz? Yo'q. Yaxshi, javobni qabul qildim. O'zi ikkita variant edi. 10000 yoki 11000. Avstraliyani bilasiz, qaysi qit'aligini? Kengurularning vatani. Bilaman. Aynan Avstraliyada 10000 ta plyaj bor ekan. Afsus. Ishtirok uchun kattakon rahmat. Sizga ham O'zbekiston Respublikasi Yozuvchilar Uyushmasi tomonidan taqdim etilgan kitoblardan sovg'a qilamiz. Salom yo'llasam bo'ladimi? Marhamat, salom yo'llab olishingiz mumkin. Avvalambor Zo'r TV ijodkorlariga kattakon rahmat va men yashaydigan Sirdaryo viloyati Oqoltin tumanidagi hamma meni tanigan qarindosh, urug' o'rtoqlarimga salom yo'llayman va Samarqand viloyati Payariq tumanida Mirzo'ul va Ko'rsapar qishlog'ida yashovchi qarindoshlarimga ham kattakon salomlarimni yo'llab qolaman. Salomat bo'ling, rahmat. Bu zinamazina intellektual o'yini Zo'r TV telekanalida galdagi ishtirokchimiz Elmurodov Zamonbek, Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanidan, Toshkent davlat yuridik universiteti 3-kurs talabasi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, xush kelibsiz. Rahmat. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Yaxshi. O'qishlar qalay? Qiynamasmi? Xudoga shukr, yaxshi hammasi. Endi 3-kurs talabasiga menimcha oson bo'lsa kerak. Shunday. Yuridik universitetni bitirgandan keyin qaysi yo'nalish bo'yicha ketmoqchisiz? Xudolasa advokat bo'lmoqchiman. Xudo xolasa. Insonlarga yaxshilik qilishdan hech ham charchamang. Aha. Boshlasak bo'ladimi, Zamonbek? Bo'ladi. Demak, birinchi zinadagi eng oson savol bilan boshlaymiz. Marhamat. Spektakl, kino, kelinlar qo'zg'aloni. Toppa to'g'ri. Birinchi odatda oson savol bilan boshlanadi. U yoq sekin qiyinlashib boradi. Ikkinchi zinadagi savolga ham keldik. Ikkinchi zinadagi savolga e'tiboringizni qarating. Marhamat, ikkinchi savol. Qaysi uglevod uzum shakari ham deb ataladi? Variantlar berasiz. Variantlar: askorbinka, glyukoza, shakarqamish, lavlagi.
Glyukoza bo'la qolsin. Javobingiz qat'iymi yoki o'zgartirasizmi? To'g'risi aniq ma'lumot yo'q, lekin glyukoza deb o'ylayman. Shu javobda qolasiz. Shunday. Javobingizni qabul qildim. Bu to'g'ri javob edi. Glyukoza, tabriklayman. Taxminan javob berdingiz. Lekin taxminingiz to'g'ri chiqdi. Ko'pincha taxminlaringiz necha foizga to'g'ri chiqadi? Bilmadim endi. Ko'p taxmin qilmayman, lekin. Endi institutga imtihon topshirayotganingiz ham taxmin bilan to'ldirgan bo'lsangiz kerak, testlarni bir ikkitasini aniq bilmasangiz ham. To'g'ri, bunaqa holat bo'ladi albatta. O'sha taxminlaringiz to'g'ri chiqqanmi? Ayrimlari to'g'ri chiqqan. Ayrimlari to'g'ri chiqqan. Davom etamiz, 3-chi savol. Qaysi mamlakat olmos qazib olishda birinchi o'rinda turadi? Javob variantlari: Avstraliya, Braziliya, Rossiya, Xitoy. Menimcha Rossiya bilan Xitoy bo'lmasa kerak. Yo Avstraliya, yo Braziliya bo'lishi kerak. Nega Rossiya bilan Xitoy bo'lmasa kerak deysiz? Chunki eshitganman, Janubiy Afrika Respublikasi, Avstraliya olmos ko'plab qazib chiqariladi. Braziliya, Rossiya, Xitoyda qazilmaydi. Imkoniyatdan foydalansam bo'ladimi? Ikkita noto'g'ri javobni olib tashlayman, shundaymi? Shunday. Ikkita noto'g'ri javobni olib tashladim. Braziliya, Xitoy. Avstraliya. Demak, sizning javobingiz Avstraliya. Shu javobda qolasiz. Shunday. Javobingizni qabul qildim. Dunyoda olmos qazib olish bo'yicha birinchi o'rinda Avstraliya turadi, to'g'ri. Biron bir yerda o'qigan ekansiz yoki eshitgan ekansiz? Shunday. 4-chi savol, marhamat. ...1967 yil dunyoda birinchi marta qanday soatlar ishlab chiqarilgan? Variantlar: elektron, kvarts, suv o'tkazmaydigan, tilla. Elektron yoki kvarts soat bo'lsa kerak. Elektron bo'la qolsin. Elektron bo'la qolsin. Suv o'tkazmaydigan emas, tilla emas. Kvarts emas, aynan elektron, shundaymi? Elektron bo'la qolsin. Elektron bo'la qolsin. Shu javobda qolasizmi yoki o'zgartirasizmi? Kvarts bo'lsin. Demak, 1967 yilda dunyoda birinchi bo'lib kvarts soatlar ishlab chiqarilgan, shundaymi? Bo'pti, elektron bo'la qolsin, mayli. Shunda qolasizmi? Shunday. Javobingizni qabul qildim. 1967 yil dunyoda birinchi marta, agar siz suv o'tkazmaydigan soat deganingizda, bu noto'g'ri javob edi. Aynan to'g'ri javob bu kvarts soatlari edi. Afsus. Zamonbek, rahmat kattagon ishtirokingiz uchun. Rahmat. 4-chi zinagacha ham yetib kelish bu jasorat hisoblanyapti hozir zinama-zina o'yinda. Sizga O'zbekiston Respublikasi Yozuvchilar uyushmasi tomonidan taqdim etilgan kitobni sovg'a qilamiz. Ishtirok uchun rahmat. Rahmat. Zinama-zina intellektual o'yini davom etadi. Galdagi ishtirokchimiz Hamdan va Shoiraxon opa, Toshkent viloyati Qibray tumanida tavallud topganlar, hozirda nafaqadilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Yaxshi. Nafaqada ekansiz, qayerda ishlagansiz? Men asli kasbim shifokor. Nafaqadaman hozir. Sizga omad tilayman, Shoiraxon opa. Boshlaymiz birinchi sinfdagi eng oson savol bilan. Marhamat. Eshak mingan qiziqchi. Afandi. Toppa to'g'ri, Nasriddin afandi. 2-chi zinadagi savolga ham yetib keldik. Marhamat, 2-chi savol. Bu narsa 1984 yil $4195 turgan. Bu nima?
javob variantlarini taqdim etaman. Televizor, printer, mobil telefon, mikrotolqinli pech. Bu narsa 1984-yil 4195 dollar turgan. Bu nima? Televizor, printer, mobil telefon, mikrotolqinli pech. Ikkita variant olib tashlang. Ikkita noto'g'ri variantni olib tashlayman, marhamat. Televizor hamda printer. Ikkita javob qoldi. Mobil telefon hamda mikrotolqinli pech. 1984-yil. Mobil telefon bo'la qolsin. Mobil telefon bo'la qolsin. Shu javobda qolasizmi? Ha. Javobingizni qabul qildim. Aynan 1984-yil mobil telefonning narxi 4195 dollar bo'lgan. Toppa to'g'ri. Ikkilanib qoldingiz. Men buni eshitgan bo'lsangiz kerak deb o'yladim. Har holda 1984-yil haqida ma'lumotlar sizda ko'proq. 3-chi iznadagi savolga ham yetib keldik. Marhamat, 3-chi savol. Qaysi davlatda chaqaloqning onaning qornidagi 9 oylik davri ham yoshiga qo'shiladi? Javob variantlari: Xitoy, Saudiya Arabistoni, Koreya, Meksika. Qaysi davlatda chaqaloqning onasining qornidagi 9 oylik davri ham yoshiga qo'shiladi? Javob variantlari: Xitoy, Saudiya Arabistoni, Koreya, Meksika. Hech eshitmagan ekanman. Siz o'z bolalar shifokorimisiz yo'q? Bolalar. Pediatr. Eshitmagan ekansizmi? Eshitgan bo'lsam, hozir eslolmayman. Unda taxmin qilaman. Xo'p. Taxminimcha Saudiya Arabistoni bo'la qolsin. Demak, sizning fikringizcha Saudiya Arabistonida chaqaloqning onasining qornidagi 9 oylik ham yoshiga qo'shiladi. Ha. Xitoy emas, Meksika emas, endi Koreya emas. Balki Saudiya Arabiston, shundaymi? Shu javobda qolasizmi yoki o'zgartirasizmi shu yerda? Qolam. O'zgartirmaysiz? Yo'q. Javobingizni qabul qildim. Aynan onasining qornidagi 9 oylik davri ham yoshiga qo'shiladigan davlat bu Koreya. Aynan koreyalik bolalar boshqa tengqurlardan 1 yosh katta yurishar ekan. Afsus. Bu ham siz uchun kerakli ma'lumotlardan biri bo'ldi degan umiddaman. Ishtirokingiz uchun, tashrifingiz uchun kattakon rahmat. Farzandlarga, nabiralarga bosh bo'ling. Hech ham charchamang, hamisha sog' va salomat bo'ling. Sizga ham O'zbekiston Respublikasi Yozuvchilar Uyushmasi tomonidan taqdim etilgan kitobdan sovg'a qilamiz. Tashrif uchun rahmat. Zinama-zina intellektual o'yini Zo'r TV telekanalida davom etadi. Galdagi ishoqchimiz Shariyeva Risolatxon, Navoiy viloyati Qiziltepa tumanidan kollejda o'qituvchilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, xush kelibsiz. Rahmat. Qaysi fandan dars berasiz kollejda? Dizaynerlik. A, kollejingiz demak dizaynerlik kolleji. Albatta. Nechinchi kurslarga dars berasiz? 3-chi kurslarda hozirda, keyin umumta'lim maktablarida 10-11 sinflarida. O'zingiz qaysi oliygohni bitirgansiz? Buxoro muhandislik texnologiya institutini tamomlaganman. Dizaynerlik fakulteti bormi do'tda? Bor edi. Ha, o'shani bitirgansiz. Asosan sizni dizaynerlik darsingiz nimadan iborat? Uylarni dizayn qilishmi yoki yo'q, kiyimlarni? Yangicha kiyimlar yaratamiz. Ha, tushunarli. O'quvchilaringiz ichida ixtiroringizlari bormi? Albatta. Menimcha egningizdagi kiyimni ham o'zingizni dizaynizni bo'yicha tikkan bo'lsangiz kerak. Albatta. Baraka toping. Boshlasak bo'ladi-a? Bo'ladi. Marhamat, 1-chi savol. Tomoq, quloq shifokori nima deyiladi? Lor. Lor, toppa to'g'ri. Nega ikkilanib javob berdingiz?
Tibbiyotdan uncha xabarim yo'q-da. Ishingiz tushmagan tomoq quloq og'rig'iga. Tushmasin ham. Ko'pincha bu san'atkorlarning professional kasalligi hisoblanadi. Tomoq og'rib qolsa darrorga yugurishadi. Ikkinchi savol, marhamat. Dunyodagi eng qimmat taksi qayerda? Variantlar aytaman. Variantlar taqdim etaman. Italiyada, Germaniyada, Angliyada, Fransiyada. Germaniya, Angliya, Italiya, Fransiya. Fransiya. Eng qimmat taksi. Fransiya deb taxmin qilyapman. Nega? Chunki Fransiyada Modaraq shahri bo'lganligi uchunmi? Ha, ko'pincha sayyohlik rivojlangan bo'lgani uchun. Sayyohlarda yaxshi pul ishlash uchun taksilar qimmat demoqchisiz? Ha, shunaqa taxmin qilyapman. Aniq ma'lumotga ega emasman. Ikkita variant olib tashlasak bo'ladimi? Bo'ladi, ikkita variantni olib tashlayman. Fransiya hamda Germaniya javobini olib tashlayman. Mana sizga yordam. Fransiya. Angliya hamda Italiya qoldi. Italiya bo'la qolsin. Italiya bo'la qolsin. Italiya ham modalar shahri hisoblanadi. Bilasizmi? Demak, shundan kelib chiqib, Italiya degan javobni tanladingiz, shundaymi? Ha, shunaqa. Javobingiz qat'iymi? Shunaqa. Javobingizni qabul qildim. Dunyoda eng qimmat taksi bu Angliyada. Italiyasi ikkinchi o'rinda turadi, uchinchi o'rinda Germaniya ekan, afsus. Angliya degan javobga nega e'tibor qaratmadingiz? Dunyodagi o'zi eng qimmat shaharlardan biri bu London hisoblanadi Angliyadagi. Ha. Shundan ham kelib chiqib aytsangiz bo'ladi, siz aynan sayyohlarga xayolingiz ketib qoldi. Fransiya modalari yurti, Eiffel minorasi. Endi hayajon ham bor da bu yerda. Albatta, albatta, hayajon bor. Ekran oldi, savollarga javob topish oson. Juda oson. Risolatxon, tashrifingiz uchun kattakon rahmat. Rahmat. Ishlaringizda muvaffaqiyat tilaymiz. Siz ta'lim berayotgan o'quvchilar kelajakda yurtimizni modasini butun dunyoga tanitadigan bo'lishsa iloyim. Albatta. Salom yo'llasam bo'ladi. Marhamat, salom yo'llashingiz mumkin. Meni ko'rib turgan barcha navoiyliklarga salom yo'llayman. Keyin yaqinda dadajonim bilan onajonim tug'ilgan kunlari yaqinlashyapti. Ularni tug'ilgan kunlari bilan tabriklayman. Vaqtimizga doimo sog' omon bo'lishsin. Rahmat. Rahmat. Sizga ham O'zbekiston Respublikasi Yozuvchilar Uyushmasi tomonidan taqdim etilgan kitobdan sovg'a qilamiz. Tashrif uchun rahmat. Rahmat. Ekran oldida o'tirib, savollarning javobini topish juda ham oson. O'zingizni aydan ishtirokchilarimiz o'rniga qo'yib ko'ring. Tashrif bering. Nasib etsa, siz g'olibimiz bo'lishingiz mumkin. Ungacha esa ko'proq kitob o'qing va o'zingizni ehtiyot qiling. Eslatib o'taman, o'yinimiz bosh homiysi bu kitob.